1923 yıldan başlayıp üstümüzde Sparsha o'simligining biologiyasını, agrotexnikasını o'rganishda rejalashtirganmiz. Mana bu yerga bütün dünyadan olib kelingan 15 xil nav va durag'aylar ekilgan. Sparsha keyingi vaqtlarga keng rasm bo'lgan sabzavot ekinlaridan hisoblanadi. Ayniqsa Yevropa mamlakatlariga juda qadrlanadi. Biz urug'larni olib kelib, mana ko'katirib chiqdik. Yana qo'shimcha ildiz boshqa tomirlardan olib kelganmizlar. Maqsadimiz shu O'zbekiston Respublikasiga sparsha o'simligini sabzavotlar qatoriga kiritish va aholini va ta'minlash hamda Yevropa mamlakatlariga sparsha mahsulotlarini eksport qilishdan iborat. Mana sparsha shunday o'simlikki, juda foydali o'simlik bo'lib Yevropa mamlakatlariga juda qadrlanadi. Bir kilosi 11-12 yevro hisobiga sotiladi. Sparsha sabzavot o'simligi. Asosan uni o'sib chiqqan 20-25 santimetrga yetgan navdalari iste'mol qilinadi. Shu bilan bir qatorda revochka o'xshab qarob plyonkalar ostiga oqartirilib iste'mol qilinadi. Juda foydali, makro vitaminlarga, makro va mikroelementlarga boy. Shu sababli ham butun dunyoga keyingi vaqtlarga sparsha talab juda katta oshayapti. Ikkinchi tomondan bu eng etta sabzavot hisoblanadi. Revoch qatori paydo hisoblanadi.